Esdalik lentasini, demak, siz bilan manga nasib qilgan ekan ochish. Keling, qarsak chalamiz. Mana, yaxshi kunlarga. Oho. Muhtaram yurtboshimiz, O'zbekiston bo'yicha, demak, O'zbekistonga jahon kubogini olib kirgan 19 yoshli Javohir Sindarovni, Sanjarbek o'g'lini ko'rdinglar, qanday e'zozlab, 19 yoshga to'lgan yigitimizni qanday e'zozlab, yuqorilarga ko'rsatib, bu hammasi nimani ortidan? Bilimni, ilmni ortidan. O'sha yigitimiz ham shu yoshga qadar har xil shu yoshligidan shaxmat turiga berib, shug'ullanib 19 yoshda mana jahon kubogini O'zbekistonga olib kirdi. Endi niyat qildiki, o'zinglar hammamiz ko'rdik, man qayta qayta ko'rdimda shu narsani, chunki havas qildim, to'g'risi. Nevaralarimiz shunaqa bo'lsin, yoshlarimiz shunaqa bo'lsin, jahonni tojini O'zbekistonga olib kiramiz deb va'da berdilarda. Ha, shuning uchun mana bu qishlog'imizda bugun ochilayotgan kichkinagina o'quv markazimiz shu qishloqni bolalarini ilmli, bilimli qilishga yanada hissasini qo'shadi degan umiddamiz. Mana nafaqada bo'lishlariga qaramasdan shu ishlarga bosh qosh bo'lib, mana shu ishda yo'q deganlaridachi, yo'q, masalan, yo'q deb ruxsat bermaganlaridachi, yo'q, kerak emas, mani boshimni aynitma deganlarida ham hech kim hech narsa qila olmasdi. Lekin rozilik berib, qo'llab quvvatlash bugun nafaqada bo'lsa ham bu juda ham katta mahorat, bugungi kunda katta jasorat desam ham bo'ladi. Shuning uchun bugungi mana shu ochilish bilan eng avvalo mahallani, chunki bu mahallani ichida-da shu yerga shu mahallani farzandlari keladi. Shuning uchun mana shu xonadonni hammalarini tabriklaymiz. Tuman hokimimiz kelmoqchi edilar, lekin ming afsus, bugun yig'ilishga chaqirib qolganlari uchun menga topshiriq berdilar. Endi yoshlar bo'yicha siz hokim o'rinbosari boring deganlari uchun keldim. Juda ham xursand bo'ldik bu yerni ko'rib. Shuning uchun bu o'quv markazimiz faqat Chinozimizni, mana shu Yallama mahallasini yoshlarini, Chinozimizni yoshlarini ilmli, bilimli qilishiga o'z hissasini qo'shadi degan umiddamiz. Hammanglarga muborak bo'lsin. Onaxon, qani, ochib bering. Oling, esdalik lentasini, demak, siz bilan manga nasib qilgan ekan ochish. Keling. Qarsak chalamiz. Mana, yaxshi kunlarga. Kiramiz endi. Yuring ona. Yuring, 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 yuring. Oyoq yechish kerak ekanmi? Yuring. Oho. Oho. Assalomu alaykum. Oho. Yaxshimisizlar? Qanaqa kayfiyatinglar? Yaxshimi o'quvxonanglar? Mazza qilyapsizlarmi? Meni ham havasim keldi. Issiqqina, chiroyli, shinam, zamonaviy ta'minlangan, mana bu ingliz tilida yozilgan, chiroyli, sizlarni yana o'qishga undovchi sharoit yaratilibdi. Juda ham xursandmiz. Sizlarni tabriklayman. Kelajakda yuqori cho'qqilarni olishinglarni tilakdoshiman. Yana o'rtoqlaringlar ko'paysin. Yana yoninglarda yuradigan sizlarga o'xshab mana shu ingliz tilini qiziqib o'qib, har xil turdagi sertifikatlarni qo'lga kiritib, mana shu nimamizga, tumanimizga, viloyatimizga o'zini hissasini qo'shadigan yoshlar ko'paysin. Tabriklayman hammanglarni. Rahmat, sog' bo'linglar. Qanaqa dars berishingiz, yaxshimi? Yaxshi. Bolalarning qiziqishi qanaqa? Yaxshi. Hamma maktabdan terib oldingizmi yo o'zlari qiziqqan? O'zlari kelishadi. Necha yoshdan boshlab? 4 yoshli o'quvchim ham borda. 4 yoshli, ha. Bu 4 yoshli gruppam boshqa kuni keladi. Qani, manga kim aytib beradi, mana shu o'zini, nima deydi, avtobiografiyasini, tarjimai holini kim aytib beradi? Jasmina. Qani, ingliz tilida, qani. Tell me about yourself. Qani, uyalmasdan, qizim. Stand up. My name is Jasmina. My surname is Badrajonova. I'm 12 years old. I study at number 28. I can speak English. I like my teacher. Oho. Rahmat, rahmat, qizim, rahmat. Hammanglarga omad, sog' bo'linglar. Yaxshimi o'quv xonalar, nimalarda, kanikullarda bemalol yana shug'ullanib, o'zinglarni biliminglarni oshirib, sinfda eng a'lochi bo'lib, qanaqa mazza shunaqa qilib o'qish, a, sinfda eng a'lochi bo'lib, oltinchi sinf, beshinchi sinfdan boshlab, yettinchi sinfdan boshlab turli xil darajadagi sertifikatlarni qo'lga kiritib, 11-sinfda o'qiyotganinglarda "Bo'ldi, san imtihonsiz o'qishga qabul qilinding" degan qanaqa mazza shunaqa gaplarni eshitish, a? Shuning uchun davrani kengroq olib, o'rtoqlarni yana ko'paytirib, nima deydi, o'zimizni bilimimizni oshirishimiz kerak. Kelajakda vatanga xizmat qiladigan yoshlar sizlar ham har tomonlama yetuk bo'lishinglar kerak, til jihatdan ham, boshqa odob axloq jihatdan, tabiiy fanlar, aniq fanlar jihatdan ham har tomonlama zo'r yigit qizlar bo'lishinglar kerak. Hammanglarni tabriklayman bugungi ochilish kuninglar bilan. Bu yerda davomiy darslar ko'paysin. Necha soat darsingiz? Bu yerdami? Ha. Bu yerda hozir to'rtta gruppam bor. 30ga yaqin o'quvchim bor hozir. 30ga yaqin, ha. Bitta nimasi qancha, mana bu o'qish oralig'i? 2 soatdan. 2 soatdan, ha? Haftada uch marta. Ha, 6 soat qo'shimcha dars kelishadi, qo'ysangiz zo'r bo'ladi. Birinchi этаж. Sharoitingiz. Ota onalar ham kutish joyini ham shu yerda mo'ljallab turibman, agar ota onalarni bolalarini olib keladiyu, kitob o'qib kutib o'tirishsin deb turibman. Hozir tashqarida salqinda turishadi. Zo'r. Lekin yozim bilan xonadonim bo'shatib berdim, hamma xonadonga kirib kirib ertalabdan darvozani langi ochaman, ertalabdan ximiya, biologiya, matematika, hammasi kirib o'qib, o'qib, o'qib ketishadi. Молодец. Ta'lim markazlari, o'quv ta'lim markazlari, demak, 26ta edi, mana bu 27 yo 28-inchisi. Nima desam ekan, bu kundan kunga oldin shunaqa bizani yoshligimizda bitta sinfimizdan ikkita, uchta bolalar oliy ta'limga kirardida. Mana o'zingiz ham yoshligingiz, mana mani ham yoshligim, ikkita, uchta o'quvchi kirganmiz 28ta boladan. A hozir ota onalar unaqa demayaptida, mana shu 28tasi ham kirsin deyaptida. Balki to'g'ri qilishadi. Hamma o'zini bolasini kirishini xohlaydi oliy ta'lim. Endi nega deng, nega deng, mana qaynonalarimiz ham ko'pincha "O'qigan kelin nima qiladi, o'qimagani yaxshi, uyda olib o'tiraman" derdi. Hozir unaqa demayapti, hozir o'qigan kelinni olib berishmoqchi. Nega? Mayli, u jamiyatda o'qitmasin, lekin u bola tarbiyalaydiyu ertaga. Bola tarbiyalaydi, o'zini tuqqan bolalarini tarbiya berishiga ham o'qimishli, bilimli, ilmli inson kerak. Совершенно правильно. Да, shuning uchun hozir bu jamiyatni rivojlanishi, bu o'qish, hamma bolalarni o'qishi, o'qishga qiziqishi, bu rivojlanish. Shunaqa paytlar bo'lgan, "Hey, o'sha payt yaxshi edi" deb qo'yishadida, qulog'imizga chalinib qoladida shunaqa gaplar. Bu payt yaxshi emas edi, endi o'sha paytda yashagan insonlar uchun yaxshi bo'lgan. Hech kim o'zini zamonasidan anaqa qilmagan, arz qilmagan. Biz ham arz qilmaymiz, xudoga shukur, tinchmiz, ishlayapmiz. Yurtimiz tinch. Yurtimiz tinch, eng главный si. Televizorlarda ko'ryapmiz, boshqalarda ko'ryapmiz, a peshonangizdan o'q o'tib tursa, qayoqqa borasiz? Qayoqqa borasiz? Hech qayoqqa borolmaysiz. Shuning uchun xudoga ming qatla shukur qilib, yaratganga, berganga, hamma imkoniyat berib qo'ygan, eng avvalo prezidentimiz, bu "Xohlaganingni och, xohlaganingcha ishla" deyaptilarda, masalan. A o'sha paytda zo'r payt bo'lgandir balki, lekin birorta o'quv markazi ochsa, o'shani olib borib qamaganku. Oldinda. Oldin shunaqa bo'lganku, sportlarga ham yashirinib borganku. Shunaqa davrlarni biz ko'rganmiz. Mana, masalan, yoshligimizda sportga boraman desa, taqiqlangan bo'lgan. Qaysidir Juda savob ish qilishyapti. Savob ish, savob ish. Это savob, savobga ko'milib ketasizlar, chunki Shunaqa. qancha tashvish, ответственность qanaqa, tushundingizmi? Да. Это просто Zo'r. kecha Mani ham kunduz man miya xohlayapman davolaydi. nevaralarimni berishga shu anaqaga, lekin uzoqda. Uzoq endi olib ketishga bitta Uzoq odam. yo'lga ham, xudo xohlasa, sharoit qiladigan anaqada turibmiz, chunki Olmazordan, Chinozdan, So'm Rahimovdan bolalar keladi. Biza u transportini ham, xudo xohlasa, sekin sekin yo'lga qo'yamiz bu narsani. Hozir judayam, mana qarang, bitta mana bu o'quv markazlar bor bo'yicha mana bu qizimiz inson ijtimoiy markaz agentligida shu mahallani xodimi bo'lib ishlaydilar. Bizni tumanimizda ikkita, ya'ni nogironlarga qaraydigan nima ochildi, kunduzgi parvarish ochildida. Qarangda, endi u qancha savob, uni savobini aytsangizchi. Mana kimnidir nogiron farzandi bor, bolasi uyida o'sha necha yoshga to'lguncha bitta ona Bitta bandda. ona. Lekin u ona o'zi kasal bo'lib ketgan, bilasizmi, kasal bo'lib ketgan bolaga qarab. A hozir nima bo'lyapti? Ertalab bolasini olib ketishyapti, ona ishga xohlasa ishlasin, xohlasa bozorini qilsin, xohlasa o'zi bir aylanib kelsin degan maqsadda yordam. Bu ham prezidentimizni tashabbuslari bilan bo'lyapti. Ikkita odam uyida ochdi, 10 tadan nogironi bor. Unga ana ishchilar oldi, haligi oylik to'laydi, ishchilar oldida, unga davlatimiz pul to'lab beryapti har bir bolaga, manimcha, 100 000 so'mdan har kuniga 100 000 so'mdan. Sakkizta bolaga 800 000 o'sha xonadonga davlatimiz bir kunda beryaptilar. Ha, siz bilasizmi, что bu xonadonda 30 ta oila kam ta'minlangan, bepul o'qiydi? Да. Bilasizmi? Bilaman, buni. Ular Biza ko'paytirmoqchi, hozir yozga yaqin еще ko'paytirishmoqchi. Bizada ham hozir shu narsa ketyaptiki, masalan, kam ta'minlangan oilani bolasi butun umr kam ta'minlangan bo'lib qolishi kerak emasku. U ham o'qishi kerakku. O'qishi Nima kerak. uchun уборщица ni, masalanda, endi уборщица deymiz yoki o'sha ota onasi diplomi yo'qdir, boshqasi yo'qdir, lekin shuni ishni qilishga majbur. Nega uni bolasi shunaqa bo'lishi kerak ekan, bilimsiz bo'lishi kerak? O'sha topshiriq bilan shu reyestrda, ijtimoiy reyestrda turgan fuqarolarni farzandlarini biz bepul bog'chaga joylayapmiz, bepul to'garaklarga joylashtiryapmiz. Bu savob birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda ertaga shu insonlar katta bo'lib ketsa, uni savobi mana shu xolamga tegadi. Конечно. Albatta. Xola butun umr yashab, hech narsa ish qilmay ketganlar borda, hech narsa, hech qanaqa savob ish qilmasdan. Lekin to'g'risida, mana sizga o'xshab nafaqada bo'lsa ham savob ish qilay deganlar ham judayam ko'p, judayam ko'p. Man aytyapmanu, anaqa sog'lom odamlar emas, nogiron bolalarni olib, shuni moshinasida uyiga olib borib qo'yyapti, olib kelyapti. U ham qancha savobda, mana savob. Lekin shunga muhtaram yurtboshimiz yo'l ochib berdilar, imkoniyat yaratib berdi. Да, endi odamlarga bundan keyin nima bo'ladi? Bir biriga mehr muhabbat oshadi, nima oshadi, samimiylik oshadi. Vatanga muhabbat vatanga oshadi. Muhabbat oshadi. O'sha kam ta'minlangan farzand ham bunday qilib yelkasini qisib chekkada turmaydi. U o'rtoqlariga o'xshagisi keladi. Ha. Hech kim bilmaydi, masalan, to'g'risida hech kim bilmaydi, ertaga u kim bo'lib ketadi, balki olim bo'lib ketar. Mayli, omadini bersin. Eng asosiy odam bo'ladi. Odam bo'ladi, odam bo'ladi да. Odam O'qisa, bo'ladi, bilim inson anaqa bo'ladi. Oq qorani ajratsa, mana bu nima deydi, adashib bir yo'llarga kirib ketmasdan inson bo'ladi. Kim nima desa orqasidan ergashmaydigan odam bo'ladi, mustaqil fikri bo'lsa da. Hamma narsa bekorchilikdan chiqadi. Band bo'lgan bola har doim natijaga To'ppa to'g'ri. Erishadi. Mana Rahmat qancha hammanglarga. Odam keldi bugun, man ham ko'rdim, o'tgan safar yozda ochganlarida ko'rdim, Rossiyaga borib yozdim hamma yoqda. Yo'q, man bunaqa deb o'ylamovdim, juda zo'r. Juda Juda. zo'r. Man chunki Toshkentlarga ham borib keldimda, shunaqa o'quv markazlarini Нет, нет, o'rganib, нет, нет, нет. o'rganib, qanaqa ekan sharoiti. Shu inson ijtimoiy agentligi ochilganda shu parvarishlash to'g'risida bir nima ochiluvdi, kompaniya ochiluvdi, shunda boruvdim. Toshkentda ham xuddi shunaqa sharoit, hech bundan ortiq emas, bundan ortiq emas. O'tgan yili qarasang, bolalarga talab ko'p, o'qishga bo'lgan talab. Bundan ortiq emas, mana hammasi sharoit ichida, mazza. Yashab turgan xonadonimizni bo'shatib berdik, parta, stol, Masalan, ota onasi uyda bo'lmasligi mumkin, ishda bo'lishi mumkin. U bola o'qishdan bo'sh paytda o'zini dars qilishga kallasi yetmas, to'g'risida. Mana shu yoqqa keladi. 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 Обязательно keladi. Да. Kechqurun ham kelishadi, qorong'igacha shu yerda. Noldan yer beriladi. O'sha yerda noturar bo'lishi kerak, u turar bo'lishi kerak emas. Хорошо, нет проблем. Yer Qarang, ajratsa yallamada manga qurib anaqalaringizni tashlaymiz. bering, данные larini hammasini. Man ertaga hokim bilan gaplashganda man anaqa qilib ko'raman, xususiy maktab ochadigan inson bor ekan, 26-yilga kirgizamizmi, yo'qmi deb taklifini berib ko'raman. Rahmat sizga. Katta. Sog' bo'ling.